San mandan ko'p pul topar ekansan, a? Man ham bloger bo'lib yuborsammikin, a? Ha, o'zi bitta sang'oluvding bloger bo'lmagan. Kecha borib, o'rtoq, adamga запал bo'lishimga ozgina qoldi-da. Voy, anoshkam, o'rtoq, bloger. O, rasmga tushib olamiz ham. Rasmga olib qo'ysanmi o'zing? Rasmga tushib olsak bo'ladimi siz bilan? Mayli. O'rtoq, o'zing bitta chiroyli qilib olib qo'ying. Sochim yaxshi turibdimi? Tushunmadim. Nima qilyapsiz? Oling qo'lingizni. Nima, mumkin emasmi? Fanatizmanda. Nima fanat bo'lsa shunaqa rasmga tushish kerakmi? Manga qara, men bilan rasmga tushgan. Sekinroq. Ushmaslik kerak edi o'shaning uchun. Endi chidab o'tiring. Nima, dayusga o'xshab qarab turishim kerakmidi? Eh, jonimga tegib ketding. Bilganingni qil. Время нас приводит ни к чему. Ye, привет, bloger. Turing. Ye, bila. Постоянно находиться. Ha, jonga tegding-ku, har bitta seriyada urishaverasanlar. Uylansang uylan bu blogerga. Bo'lmasa yig'ishtirib tashlayveradi bu serialingni. Ya o'rtoq, ishlamayman bu chigirtka bilan. Xarakterini ko'rsataveradi. Bu chigirtka do'st. San chigirtka, nima icharosdan mani? O'ngga tegdi, xarakter ko'rsat. Короче, o'rtoqlar, mana shu seriya 400 mingta layk yig'sa, mana shu ikkalasini to'yin qilib yuboramiz.